Lata bog'lab manga bir boylik, omad bering derkan. Yo lata bog'lab o'g'limga xotin topolmay yuribman, shu bir baxtini bersa deb daraxtga har balolarni bog'lab daraxtdan so'rashar ekan. Bu yo'llarimizda, dalalarga, yo'llarda tushganimizda shunaqa daraxtlarni ko'rganmiz. Ko'zimiz tushadi ham latalar osib qo'ygan daraxtlarni. Ayniqsa bir mozor bo'lsa, palonchi otani mozorini oldidagi daraxtga shunaqa narsalar osiladi. Bu o'z-o'zidan butga sig'inish, daraxtdan bitta endi but bo'ladi, o'shanga sig'inish, daraxtga ibodat qilish bo'ladi. Bir obid odam bunga chidolmabdi-da, boltani olib shu daraxtni debdi kesib yuboraman. Odamlar namoz o'qimaydi, ro'za tutmaydi, daraxtga borib sig'inadi, daraxtga borib lata bog'laydi, dardini aytadi. Buni ibodat qilish kerak, namoz o'qish kerak. Buni endi tushunmasdan dindan chiqib ketayotganini o'zi bilmaydi. Boltani olib haligi obid daraxtni chopaman deb ketyapsa, bu daraxtga sig'intirayotgan kim? Shayton. Shaytonni ham uncha-muncha ilmi bordi. Mashinasi buzilib qolgan bo'lsa, daraxtga bunday lata bog'lasa, birdan mashina o'zidan tuzalib qolsa, ana. Men shu daraxtga latani bog'ladim, o'zidan o'zi tuzalib qoldi mashinam deydi-da, uni latani ko'proq bog'lab yuradi. Yo bir ish bo'lsa, o'shani to'g'irlab qo'yapti, shaytonda ham ilm bor-da. O'z-o'zidan daraxtga sig'inib qoladi. Haftada bir borib turadigan bo'ladi. Bir ikkita ishini to'g'irlab qo'yadi shayton ilmi bilan. Endi shuni kesaman deb borsa, shayton bir odam suratida chiqdi-da, birodar, maqasan kesib kesmagin, sendan iltimos. Ya odamlar daraxtga sig'inib iymonidan ajralib butparast bo'lib ketyapti. Men sindiraman, Alloh uchun sindiraman desa ham yalindi. Menga qara dedi, kambag'alsan dedi. Har kuni ertalab shunday yostig'ingni ko'tarsang, ikkita tillo dirhamni olaverasan. Qaytdan seni qo'lingdan keladi. Xo'p, dur, men eplasam bo'ldimi? Sen shunday uyg'onganingda yostig'ingni ko'tarasan, ikkita dirham tanga turadi. Shu daraxtni kesmagin. Haligi ikkita dirhamga bechora obid aldanib qopti. Sahar tursam yostig'imni mundoq ko'tarsam ikkita tilla tanga tursa, bo'pti, sig'insa sig'inavermaydi, menga nima debdi-da, ketibdi orqasiga qaytib. Uxlab ertalab mundoq yostig'ini ko'tarsa ikkita tilla tanga turibdi, xursand yonga urgan. Ertasiga yana uyg'onib qarasa,